Hamma assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, do'stlar, qadrdonlar, bugun sizlar bilan vampir o'yiniga strategiya qilamiz. Minimumda 10 ta otamiz. Xo'sh. Bellash. Oxirida YouTube berib yuborish yomonda bularni. Suka. Bermay tursang, summani oshirsam, keyin bersang bo'ladi-ku. Ketdi yana 10 marta. Mana endi yutuq umuman bermadi. Endi darish berarmikan o'zi degan savol qilgan. 250 mingdan 25 marta ketdi onasini hamsa. 50 martaga qo'yib ko'rmagan ekanman biror marta. Biror kun sinab ko'ramiz. Minimumda do'stlar, o'sha videoni ham strategiya qilib chiqaraman. Minimumda 50 marta qo'yaman. Nima yutuqlar bo'lar ekan? U shunchaki sinov nimasi bo'ladi, video bo'ladi. Aytib o'tganimdek, minimumda 50 marta qo'yaman. Nima bo'larkin, bank ko'tarilarmikin, tushirilarmikin, shuni bir sinab olamiz. O'z uchun bilib olardik. Sizlarga ham qiziq bo'lsa kerak, menimcha albatta kommentda yozib qoldiringlar. Qiziq bo'lsa qilib ko'ring deb ko'ramiz. 50 marta 3000 dan qancha bo'ladi? 10tasi 30000. 150 ming pul bo'lar ekan. Ko'rish kerak, sinab ko'rish kerak. Osh, bir mana qancha keldi? 1950. Darishni davom etamiz. Poq darishni. Bir millionga qaytib olish imkoniyati. Bor edi bizda, lekin biz davom ettirdik. Lekin biz davom ettirdik, do'stlar. 6 million 400 ming. 6 million 475 ming jallab. Respin bor hali, respin. Yaxshi, joyida ushladim, borib ko'rmayman qancha. O'z bankimiz do'stlar 16 milliondan ham oshib ketgan bo'ladi, qarab turinglar. Hozir 6 millionga yaqin turibdi. 16 milliondan oshgan bo'ladi. Aylantiramiz. Bizni yutug'i ber 16 million. Gap bo'lishi mumkin emas. 10 marta minimumni tashlab qo'yamiz va mana bu 16 million 700 ga termirib kayf qilamiz endi. Vampir yoqoradi, yopdi vaymat. Bir bersa yondirib yuboradi vampir. Har doim shunaqa o'yinlar o'ynayman. Game Sensei'da ham bilasizlar, bir bersa yondirib beradi. Vampir bir versiya yondirib beradi. Kristal bir versiya вообще yondiradi. Kristal baribir yuragida qolgan o'yin u men uchun. 5700 dan yo'qotaydi, ko'zimga yomon ko'rinyapti. Xo'p, bo'lsa mana qilaverasizlar do'stlar. Oy jallab. 5700 168 ming qilib yubordik. Oh, bala. Respini ham bor, xuyet qilinglar. Voy bala. Vampir, agon nahu, agon. Yondirdi do'stlar vampir bugun. Vampir вообще yondirdi, suka. Do'stlar, albatta bunaqa yutuqlarga erishish uchun Graf 24 promokodi orqali ro'yxatdan o'tib qo'yishni unutmanglar. Chunki bonuslarga ham ega bo'lasizlar va bilad, yangi akkaunt, Azartyo akkaunt bo'ladi. Yutuqni qaranglar, yo'q, mayo.
Bir şey yandı bugün oyun, yandı. 1700, 5700. Yani 5700 var mı? 5700 yani vur. Ya yo yo yo. 900 kanca mı bu kit ya hocam? 8400 girmez ama böyle 5700 kol olsun. Nima deymiz dostlar? Videonun şu yerda yakunlasak ham bo'ladi manimcha. Bundan ortig'i ortiqcha och ko'zlik bo'lib ketadi. Lekin yondirib beryapti-da. İşlesey mi? İşle degandek qilib beryapti. Bilmadim. Dostlar videonun şu yerda yakunlayman. Yoqqan bo'lsa albatta like va kommentariya esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.